istig'for aytsangiz, hayotda bo'ladigan bo'lsak, mana. Mana o'tmiş bo'lsa, mana siz bilan men gaplashib turgan holat, bu yo'q kelajak bo'ladigan bo'lsa. O'tmishda qilgan xatolaringiz bor-da, minus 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 minus. Hammasiga kelajakda sizga javobgarlik kutib turibdi-da. Vaqt kelib bo'ladi. Qaysi xatoingiz evaziga kasal bo'lishingiz mumkin, qaysingiz avariya bo'lasiz, qaysingiz qo'li sinadi. Kutib turadi o'sha narsa kelajakda. Savob ishlar qilgan bo'lsangiz, uni mukofoti kutib turadi. Yo, mana bu tiktasini yopib ketish mumkin. Hozir siz bilan netda gaplashib o'tiribmiz. Tayyor kutib turibdi. Istig'for aytsangiz, mana kelajak o'zgartirsa bo'ladimi desa, kelajakni inshaalloh duo bilan o'zgartirsa bo'ladi. Yaxshiliklar istig'for bilan o'zgartirsa bo'ladi. Istig'for aytsangiz, mana minuslar, gunohlar o'chirilgandan keyin bu yoqdagi jazolar ham atmen bo'ladi-da. Endi istig'forda bir o'zingiz yana bo'lib inson o'zini og'zi o'ziga shubhali, bo'lib ham kimnikidir harom bo'lishi mumkin. Bir o'zingiz aytasiz, 24 soat aytgan taqdiringiz ham bilmay qanchasi ketadi. Lekin ilm olsangiz hamma narsa yer yuzidagi, dunyodagi, dengizdagi baliqlar ham sizning nomingizga istig'for aytadigan bo'lsa bekorga emas ekanda, al ilmu afiyadu shay'in deb nahuda keladi mana shu narsa. Ilm narsalarni eng afzalidir deb. O'shaning uchun vaqtni bo'yinimizdagi farz ibodatlarni hammasini qilib bo'lgandan keyin maksimal tarzda o'sha ilmga yo'naltirish kerak ekan.